Changitni tur. Sana ko'ting qisib tur, men bilan gaplashaman. To'g'ri. Sana ko'ting qisib tur, men bilan gaplashaman. To'g'ri. Ha, братан, bu yoqqa yuringchi. Changitni tur. Qalaysan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Tuzukmisan? Va alaykum assalom. Ishlar yaxshimi? Rahmat. Nima bor? Bitadimi? Xudo xohlasa bitib qoldi. Ko'p ketib hozir qoldi aka. Qancha qoldi? Fevral oxiriga bitirib beramiz. Fevral oxiri? Fevral 10lariga degding-ku menga. Endi kun ham sovuq ko'ryapsiz, devorni qurishiga vaqt ketyapti. Mani problemammi kun sovuqligi? Endi bizni ham muammomiz emas bu. Hop. Sana ko'ting qisib tur, men bilan gaplashaman. To'g'ri gapiryapti, masala vaqtida olib berganingiz yo'q. Ha, uchalangni ham ko'chaga olib chiqib nima qilasanlar? San вообще qo'shilma, ko'ting qisib turdi, keling. Короче, 3 kun muhlat, bitirasan, surasan, tushundingmi? Gapingiz tugadimi aka? Tugadi. Oxir. Ha, nima bor? Nima qilish kerak? Akam shamollatib qo'ygan bitta. Yo'q, ha, братан, bu yoqqa yuringchi. Sizmi shamollab keladigan? Ha, keling, keling. Keling, keling, ha. Bolalar, fevral oxiriga cho'tka qilib bitirib bersanglar bo'ldi. Zo'r. Beramiz, to'g'ri. Ha, odam. Bormi? Yo'q, rahmat bolalar. Avansdan boring, avans. Avans. Bo'lar ekansiz. Bolalar mana. Bo'lar ekan, barakasini bersin. Shoshmasdan mart o'rtalariga bitirib bersanglar ham. Bo'ladi, bo'ladi. Rahmat. Ko'rasan. Hurmatli klientlar, прежде всего yaxshi muomala. Agar yaxshi muomala bilan berginglar kelmasa, avansni misol uchun mana Oxunjon har doim xizmatinglarda. Ha, bormi?